Жан. Кремец. Зарба. Гол. Bordi, aldadi, topni yuqoridan ko'tardi. Zarba 2-0. Sheran gol urdi. Hozir yaxshi vaziyat Masharipov ortga qoldirdi. Zarba. Hisob 3-0. Sheran. Hozir Sheran 2-0. Paxtakor birinchi taymning o'zida farqni 2 tiga oshirdi. Jonov yuqoridan bosh bilan yo'llangan zarba, takroriy urinish va uchrashuvda hisob ochildi. Bu arada Chiran jarima maydonchasida zarba berib raqib darvozasiga o'yindagi 5-chi golni urmoqda. Eng ko'proq muxlislarning fantakorni olqishlashlarini eshitib turgan edim. Dragan Chiran. Chiran qayerdan qanaqa qilib to'pni tepishni biladi. Juda bir xotirjamlik bilan bo'sh darvozani, bo'sh turgan nuqtasini topa bildi.